Selena Gomez, Kim Kardashian va bedavo kasalliklar bilan kurashib kelayotgan boshqa mashhurlar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizdan uzoqlashmang. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun like va obuna bo'lib ketishni unutmang. Sizni qiziqtirgan eng tezkor, eng ishonchli va eng so'nggi ma'lumotlarni faqat bizning kanaldan topasiz. O'tkazib yubormang. Bu mashhur yulduzlar o'z ahvolini yashirishni istashmaydi. Sog'liqlaridagi muammolar haqida dunyoga ochiqchasiga so'zlab berishdi. Selena Gomez. U 2015-yilda amerikalik aktrisa va qo'shiqchi Selena Gomezga qizil valchanka tashxisi qo'yilgan. Bu autoimmun kasalligi bo'lib, unda immunitet tizimi tananing o'z to'qimalariga hujum qiladi. Kasallik oqibatida uning buyraklari ishdan chiqqan. 2017-yilda unga buyrak ko'chirib o'tkazilgan. Unga dugonasi Fransiya raisi donor bo'lgan. 2020-yilda Gomez o'ziga bipolyar buzilish tashxisi qo'yilganini ma'lum qildi. U Selena Gomez O'ngim va men nomli hujjatli filmda o'zi haqida so'zlab berib, ruhiy salomatligi bilan bog'liq muammolari, jumladan depressiya va xavotir davrlarini batafsil tasvirlagan. Aktrisa kasalliklari tufayli farzand ko'ra olmasligini, biroq surrogat onalik yoki farzandlikka olish orqali ona bo'lish imkoniyatini ko'rib chiqayotganini aytdi. Sog'lig'i bilan bog'liq muammolari tufayli u semirib ketdi. Shundan so'ng Gomezning tashqi ko'rinishi tanqidga uchradi. 2023-yil avgust oyida san'atkor qo'li singanidan keyin yana bir bor jarrohlik amaliyotini o'tganini ma'lum qildi. 2020-yilda Gomez yoshlarning ruhiy salomatligini qo'llab-quvvatlash maqsadida Rare Impact Fund jamg'armasini tashkil etdi. Jamg'arma uning Rare Beauty kosmetika brendi sotuvining 1% hisobidan moliyalashtiriladi va butun dunyo bo'ylab yoshlar uchun ruhiy salomatlik xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirishga qaratilgan. Gigi Hadid. Amerikalik mashhur supermodel Gigi Hadid 2016-yil o'zida qalqonsimon bezning surunkali autoimmun kasalligi Hashimoto aniqlangani haqida xabar berdi. Bu kasallik charchoq, tana haroratini boshqarishning buzilishi, vazn o'zgarishi va boshqa belgilarga sabab bo'lishi mumkin. Hadid tashqi ko'rinishidagi o'zgarishlar bilan bog'liq tanqidlarga javoban kasalligi haqida ochiqchasiga so'zladi. U Hashimoto kasalligi o'zining moddalar almashinuvi va umumiy salomatligiga ta'sir ko'rsatganini ta'kidladi. Model tibbiy yordam tufayli ahvolini barqarorlashtirilganini va kasbiy faoliyatini davom ettirishga erishganini aytdi. Bella Hadid. Gigining singlisi, amerikalik supermodel Bella Hadid 2012-yildan beri kana chaqishi orqali yuqadigan Lyme kasalligidan aziyat chekib kelmoqda. Bu kasallik uning onasi Lolanda va ukasi Anvarda ham aniqlangan. 2023-yilda stomatolog jarrohlik amaliyoti tufayli uning kasalligi zo'rayib ketdi. Model 100 kundan ortiq vaqt davomida tomizgichlar va boshqa tibbiy muolajalarni o'z ichiga olgan intensiv davolanishdan o'tdi. Hadidning ta'kidlashicha, qiyinchiliklarga qaramay, bu tajriba
va uni yanada kuchliroq qilgan va bugungi kundagi shaxsga aylanishiga yordam bergan. 2024-yilda davolanish kursini yakunlagach, Bella Hadid modellik faoliyatiga qaytdi va yana podiumda namoyon bo'ldi. Kim Kardashyan. Amerikalik tadbirkor va model Kim Kardashyan 2011-yildan buyon psoriaz deb ataladigan surunkali autoimmun teri kasalligidan aziyat chekib kelmoqda. 2019-yilda unga bo'g'imlar yallig'lanishiga sabab bo'ladigan psoriatik artrit tashxisi ham qo'yilgan. 2024-yil fevral oyida Kardashyan psoriaz kuchayganini, oyoq terisida yallig'lanish va qizarish paydo bo'lganini ma'lum qildi. U ovqatlanish tartibini o'zgartirmagani va kasallikka qarshi turli vositalarni sinab ko'rganiga qaramay, kasallik sababini aniqlay olmaganini ta'kidladi. 2019-yilda Kardashyanlar oilasi reality shouda Kardashyanning qon tahlillari, qizil yuguruk va revmatoid artritga xos antitanachalar mavjudligini ko'rsatdi. Biroq uning davolovchi shifokori antitanachalarning topilishi kasallik borligini aniq tasdiqlamasligini uqtirdi. Kardashyan qo'l-oyoqlarida uvishish, bosh og'rig'i va umumiy holsizlikni his qilayotganini aytib o'tdi. Bryus Uillis, aytingchi, u qanday kasalliklarni o'z boshidan kechirdi? Javoblaringizni kommentariyada kutaman.